Toshkentdagi eng bizuvchi odamlar bular bittarichka uy borlar. Juda ham mustahkam bo'ladi. Mustahkam. Lekin bitta omad kelmagan joyi bor ularni. Buz yana boshqatdan remont qil. Eng qiyin narsa ekan bu. Xuddi shunaqa. Endi nima yechimingiz bor shu narsaga? Hozir biz bu yerda qanaqa qilib yechintirib turib, remont jarayonlarini qilayotganimizni ko'rsatib beramiz. Yo'qsa bitta like-ga ayamaysiz. Ukam bu hozir chornovoy etapdan belovoy etapga o'tadigan holatda turibdi. Oldin esa mana bunaqa bo'lgan. Do holat. Voh. Mashino. O'shanda eski bo'lgan ekanda. Ha, mashina chornovoy etapga o'tkazdik, hozir keyin unga belovoy etapga o'tib ketdi. Endi nima ish qilib berdinglar? Xo'p, biz bu yerda qilib bergan ishlarimizni katta panorama oynalar qilib ochib berdik. Balkonlarni olib tashlab turib, 4-5 kvadratda bu xonaga qo'shib oldik va har bir eshiklarni baland-baland qilib ko'tarib oldik. Eshiklari pakanaydi. Endi buni posli holat qanaqa bo'ladi? O posli holati mana bu dizayndagi bo'ladi, mana ko'rsangiz bo'ladi. Yorqin ranglarda, chiroyli освещениеlarda qilib beramiz. Shu darajada bo'ladi. Da. Bu prям mana 180 emas, 540 gradusga o'zgaradi. Xuddi shunaqa, 180 gradus. Endi eng qiziqtiradigan joyi bularni necha pul ketadi, ortiqcha rasxod bo'ladimi buni? Necha foiz ortiqcha rasxod bo'ladi? Buzib, yana boshqa demontaj joylarida bo'ladi, chunki вторичка uylarda demontaj обязательно buzqur bo'ladi. Pollarni olib tashlaysiz, devorni shilmaydi rasxod ortiqcha. Bitta 20-30% rasxod bo'ladi. Adashmasam bu uyi полный remont podkrutchini ham dizaynni o'zingiz olgansizlar. Xuddi shunaqa. Endi вторичкасы bor odamlar murojaat qilsa, qayerga murojaat qilsin? Pastdagi tugmani bosib, nomerligini qoldirsin, biz o'zimiz aloqaga chiqamiz.